Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan ta'lim sifatini baholash bo'yicha PISA xalqaro tadqiqotlari tabiiy fanlar yo'nalishida fikrlashamiz. PISA xalqaro tadqiqotlari 15-16 yoshli o'quvchilarning olgan bilim, ko'nikma, malakalarini hayotda ishlata olish qobiliyatlarini baholaydi. Tadqiqot har 3 yilda bir marotaba o'tkaziladi. Tadqiqot ning navbatdagi davriyligi 4 ta yo'nalishda. 1-chi matematik savodxonlik, 2-chi o'qish savodxonligi, 3-chi tabiiy ilmiy savodxonlik va 4-chi kreativ yo'nalishda amalga oshiriladi. PISA xalqaro baholash dasturlariga o'quvchilarni tayyorlash uchun avvalambor ularda 21 asr ko'nikmalarini shakllantirish kerak. 21 asr ko'nikmalaridan savodxonlik yo'nalishida tillarni bilishi, raqamli savodxonlik, ilmiy savodxonlik, media, akiti savodxonligi, moliyaviy savodxonlik, fuqarolik va madaniy savodxonlik ko'nikmalari shakllantiriladi. Kompetensiyalardan tanqidiy fikrlash, kreativ fikrlash, muammoni yecha olish, tadqiqotchilik ko'nikmalari, metodlari, kommunikativlik, hamkorlikda ishlay olish kompetensiyalari shakllantirishimiz lozim. Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik deganda nimani tushunamiz? Tabiiy fanlar bo'yicha savodxon shaxs tabiiy fanlar va texnologiyalarga oid muammolarni ilmiy dalillarga asoslangan holda muhokama qilishda ishtirok eta oladi. Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik faol fuqarolik pozitsiyasini egallash qobiliyati va uning tabiiy ilmiy g'oyalarini o'rganishga tayyorlaydi. Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik kompetensiyalari 3 guruhga ajratiladi. 1-chisi hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish, 2-chisi ilmiy tadqiqotlarni loyihalash va baholash va 3-chisi ma'lumotlar va dalillarni ilmiy talqin qilish. Biz tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikning mazmun mohiyatini tushunishimiz uchun uning modeliga yuzlanamiz. Modelda kontekst, bilimlar, munosabatlar, tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik kompetensiyalari aks etgan. PISA topshiriqlarining o'ziga xos xususiyatlari shundaki, ularda hayotiy vaziyatlar o'z aksini topgan bo'ladi. Bunga kontekst deb aytiladi. Va o'quvchilarning bilimlari va fanga bo'lgan munosabatlari uning natijasida o'z aksini topadi. PISA topshiriqlari bu baholash vositasi hisoblanadi. Topshiriqlar odatda matn, grafik, rasm, jadvallar hamda ular bilan bog'liq bo'lgan savollarni o'z ichiga olgan muammoli vaziyatlarga asoslanadi. PISA topshiriqlari bitta yoki bir nechta bo'lishi mumkin, bir yoki bir nechta javob topshiriqlarga bo'linadi. Endi PISA topshiriqlari quyidagi toifalar bo'yicha tavsiflanadi. Demak, kompetensiya, bilim sistema, kontekst, kognitiv daraja, savol formati. PISA topshiriqlarining kognitiv darajasi, ya'ni topshiriqlarning qiyinchilik darajasi 3 xil darajada bo'ladi. Quyi, o'rta va yuqori darajada. Quyi darajadagi PISA topshiriqlari bir bosqichli amallarni bajarish, masalan, dalillar, terminlar, tamoyillar yoki tushunchalarni anglash baholanadi. Kognitiv darajasi o'rtacha bo'lgan topshiriqlarda hodisalarni tavsiflash va tushuntirishga ma'lum bilimlardan foydalana olish va qiyoslay olish, 2 yoki undan ortiq bosqichli faoliyatni talab qiladigan tegishli amallarni tanlay olish kiradi. Va kognitiv darajasi yuqori bo'lgan PISA topshiriqlarida endi o'quvchilardan murakkab ma'lumotlarni tahlil qila olish talab qilinadi. Dalillarni umumlashtira olish, xulosalarni izohlash, muammolarni hal qila olish ishlab chiqiladi. Demak, biz yuqorida aytdik, tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik kompetensiyalari 3 guruhga bo'linadi deb. Shulardan birinchisi, demak, hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish va tushuntirish kompetensiyasi. Bu kompetensiyada mana bu quyidagi ko'nikmalar baholanadi. 1-chi ko'nikma tabiiy yo'nalishdagi fanlardan tegishli bilimlarni yodga olish va ulardan foydalanish.
İkincisi, izohlovchi modellar va tasvirlarni anglash, yaratish va ulardan foydalanish. Uchinchisi, tegishli bashorat, prognozlar qilish va asoslash. To'rtinchisi, izohlovchi farazlarni tahlil etish. Beshinchisi, ilmiy bilishning jamiyat uchun amaliy ahamiyati kabi ko'nikmalar baholanadi. Ikkinchi kompetensiyamiz ilmiy tadqiqotlarni loyihalash va baholash kompetensiyasi. Bu kompetensiyada quyidagi ko'nikmalar baholanadi. Birinchi ko'nikma berilgan muammoni ilmiy tadqiq etish usullarini baholash. Ikkinchisi ma'lumotlarning obyektivligi va ishonchligini ta'minlashda olimlar tomonidan qo'llaniladigan usullarni tasvirlash va baholash ko'nikmasi baholanadi. Uchinchisi berilgan muammoni ilmiy tadqiq etish usulini taklif etish. To'rtinchisi ilmiy tadqiq etish mumkin bo'lgan savollarni farqlash va beshinchisi berilgan ilmiy tadqiqotda o'rganilayotgan muammoni aniqlash. Uchinchi kompetensiyamiz ma'lumot va dalillarni ilmiy talqin qilish kompetensiyasi. Bu yerda baholanadigan ko'nikmalar qaysilar? Demak, birinchisi ma'lum bir ko'rinishdagi ma'lumotlarni boshqa ko'rinishga ifodalash. Ikkinchisi ma'lumotlarni tahlil qilish va tegishli xulosalar chiqarish. Uchinchisi ilmiy dalilga asoslangan mulohazalarni boshqa qarashlardan farqlay olish. To'rtinchisi ilmiy adabiyotlardan olingan ma'lumotlarni faraz, dalil va xulosalarni aniqlash. Beshinchisi turli manbalarda olingan ilmiy mulohaza va dalillarni baholash. Endi bu kompetensiyalarni, ko'nikmalarni shakllantirish uchun o'quvchilardan talab qilinadigan bilimlar qaysilar? Demak, o'quvchilardan birinchidan fanning mazmuniga oid bilimlar talab qilinadi. Ikkinchidan metodologik bilimlar talab qilinadi va uchinchidan epistemik bilimlar talab qilinadi. Fanning mazmuniga oid bilimlar deganimizda fandagi asosiy tushunchalar, nazariyalar, qonuniyatlar tushuniladi. Ikkinchisi metodologik bilimlar deganimizda ilmiy tadqiqot metodlari va tadqiqot jarayonlari tushuniladi va uchinchisi epistemik bilimlar deganimizda ilmiy tadqiqot metodlarining imkoniyatlari va tadqiqotlarning ahamiyati tushuniladi. Demak, ilmiy tadqiqot metodlari, demak, bu kuzatish, savollar qo'yish, farazlarni ilgari surish, natijalarni tanlay olish, xulosalar chiqarish demakdir. PISA topshiriqlarining konteksti salomatlik, tabiiy resurslar, atrof muhit, xavf-xatar, ilm fan va texnologiyalar sohasidagi yangi bilimlar doirasida bo'ladi. Bugun biz siz bilan PISA xalqaro tadqiqotining tabiiy fanlar savodxonligiga oid issiq havoda yugurish degan interfaol topshirig'i bilan tanishamiz. Kelinglar, bu interfaol topshiriqni yechish uchun dastlab buni yaxshilab diqqat bilan o'qib chiqishimiz lozim. Sizlarga ma'lumki, 2015-yildan buyon PISA topshiriqlari kompyuterda bajarilmoqda. PISA topshiriqlari ikki xil bo'ladi. Interfaol topshiriqlar va standart topshiriqlar bo'ladi. Interfaol topshiriqlar standart topshiriqlardan farq qilib, ular ma'lum bir real vaqt rejimida va kompyuter simulyatsiyasida amalga oshiriladi. Kelinglar, sizlarning e'tiborlaringizga havola qilayotgan mana bu interfaol topshiriq bilan tanishib chiqamiz. Dastlab bu topshiriqni o'qiymiz. Demak, uzoq masofaga yugurish davomida tana harorati ko'tariladi va terlash yuzaga keladi. Agar sportchilar terlash orqali yo'qotilgan suvning o'rnini qoplash uchun yetarlicha suv ichishmasa, ularning tanasi suvsizlanishi mumkin. Tana massasiga nisbatan 2% va undan ko'proq suv yo'qotilishi suvsizlanish holati deb baholanadi. Ushbu foiz suv yo'qotilishini o'lchaydigan quyida ko'rsatilgan asbobda belgilanadi. Agar tana harorati 40 gradus va undan yuqoriroq ko'tarilsa, sportchilar issiq urushi deb ataladigan hayot uchun xavfli holatni boshdan kechirishlari mumkin. Bunday harorat quyida ko'rsatilgan tana haroratini o'lchaydigan termometrda belgilanadi. Endi mana bu interfaol topshiriqni ko'rsatmaga asosan o'qib chiqqanimizdan keyin kompyuterning o'ng burchagida
keyingi degan tugma turib, keyingisi degan tugmasini bosishimiz kerak va shunda keyingi topshiriqqa o'tiladi. Bizning o'quvchilarimiz uchun mana shu interfaol topshiriqni bajarish uchun alohida mashq qilish uchun imkoniyat beriladi. Endi kompyuter panelining chap tomonida turgan simulyatsiya topshirig'i tanishib chiqiladi. Kelinglar birgalikda bu topshiriq bilan tanishib chiqamiz. Ushbu simulyatsiya 1 soat yugurgandan keyin sportchidan ajralgan ter hajmi va suv yo'qotilishi va tana harorati hisoblaydigan modelga asoslangan. Ushbu simulyatsiyadagi barcha boshqaruv elementlari qanday ishlashini ko'rib chiqish uchun quyidagi bosqichlarga amal qiling. 1. Havo harorati siljitkichini suring. 2. Havo namligi siljitkichini suring. 3. Suv ichish uchun ha yoki yo'qning ustiga bosing. 4. Natijalarni ko'rish uchun ishga tushirish tugmasining ustiga bosing. E'tibor bering. Suv yo'qotish 2% va undan ko'p bo'lganda suvsizlanishga olib keladi hamda tana harorati 40 gradus selsiy va undan yuqori bo'lganda issiq urishga olib keladi. Natijalar esa jadvalda aks etadi. Izoh: Simulyatsiyada keltirilgan natijalar alohida olingan odam har xil sharoitlarda 1 soat yugurganidan keyin uning tanasi qanday ishlashini ko'rsatuvchi soddalashtirilgan matematik modelga asoslangan. Kompyuter panelining o'ng tomonida esa simulyatsiya ko'rsatilgan. Keling, endi birinchi savol bilan tanishamiz. Quyidagi ma'lumotga asoslangan holda natijalar olish uchun simulyatsiyani ishga tushiring. Savolga javob berish uchun ochiluvchi menyularni tanlang. Sportchi quruq, issiq havoda 1 soat mobaynida yugurmoqda. Havo harorati 40 gradus selsiy. Havo namligi 20%. Sportchi umuman suv ichmaydi. Sportchi bunday sharoitlarda yugurganda uning salomatligiga nima xavf soladi? Buni ochiluvchi menyuni bosib, undan tanlanadi. Bu haqda sportchi 1 soat yugurganidan keyin yana ochiluvchi menyu tugmasi bosilib, xulosalar qilingandan keyin mana shu narsa bosiladi. Demak, bu narsa o'qib tanishib chiqilgandan keyin siljitkichlar yordamida mana shu ko'rsatmada ko'rsatilgan narsa bajariladi. Demak, havo haroratini 40 gradus selsiyga siljitiladi. Havo namligi 20%da qoladi. Suv ichish uchun esa yo'q degan tugma bosiladi va ishga tushirish tugmasi bosiladi. Ishga tushirish tugmasi bosilgandan keyin quyida turgan jadvallarda natijalar namoyon bo'ladi. Natijalarga asoslanib savollarga javob beriladi. Demak, jadvaldagi savollarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, suv ichishda yo'q tugmasini bosganimiz uchun suv yo'qotilishi 2.3% ga ko'tarilgan. Tana temperaturasi esa 40 gradusga yaqinlashyapti. Shuning uchun bu yerda ochiluvchi menyudan biz tanlaganimizda suvsizlanish xavf solishini belgilaymiz. Shu bilan birgalikda issiq urush degan tugmani ham qo'shimcha holda tanlashimiz mumkin. Keyingi menyuda esa bu haqda sportchi 1 soat yugurgandan keyin suv yo'qotilishidan dalolat beradi degan javobni tanlanadi. Endi savolga e'tibor beramiz. Bu bunda qanaqa kompetensiya shakllanadi? Demak, ma'lumotlar va dalillarni ilmiy talqin qilish kompetensiyasi shakllanadi bu savol orqali. Bu savolda metodologik bilimlar shakllanadi. 3-uchinchisi kontekst. Kontekst shaxsiy salomatlik va kasallik to'g'risida. Kognitiv darajasi quyi. Savol shakli bir necha javob variantini tanlanadigan. To'g'ri javob yuguruvchining salomatligiga suvsizlanish xavf soladi. Bu haqda suv yo'qotilishidan dalolat beradi. Endi xuddi shunday topshirig'imizda 2-savol bor.
İkinci savolda ham xuddi shu tarzda bajariladi. Bu yerda boshqaruvchi elementlar, yana endi bu yerda mana 35 gradusni so'rayapti. Oldingi topshiriqda 40 gradus edi. Bu topshirig'imizda 35 gradusgacha siljitiladi. Havo namligi esa 60% tashkil qilyapti. Oldingi topshiriqda 20% edi. 60%gacha siljitiladi. Suv ichishda esa ha degan tugma bosiladi va ishga tushirish tugmasi bosilgandan keyin jadvaldagi keyingi natijalar chiqadi. Shu natijalarga asoslanib, bu yerda mana bu berilgan test natijalari baholanadi, belgilanadi. Xuddi shunday bu savolning shakllari ham keltiriladi. Demak, bu savolda kompetensiya hodisalarni ilmiy jihatdan tahlil qilish bilimda fanning mazmuniga oid bilimlar shakllantirilyapti. Kontekstda shaxsiy salomatlik va kasallik belgilanyapti. Kognitiv darajasi quyi darajada, savol shakli bir necha javob variantli shakldan iborat. To'g'ri javob suv ichish suvsizlanish xavfini kamaytirgan bo'lishi, ammo issiq urushini emas. Xuddi shunday 3-chi, 4-chi savollar ham shu tarzda bajariladi. Demak, yuqoridagilardan xulosa qilib aytamizki, bu yo'nalishda o'qituvchilarimizning malakasini oshirishimiz kerak. O'z ustida ishlashlari, o'quvchilarda tadqiqotchilik, mantiqiy fikrlash, kommunikativ ko'nikmalarni rivojlantirish, shaxsga yo'naltirilgan ta'lim, muammoli ta'lim texnologiyalaridan hamkorlikda o'qish kabi ta'lim texnologiyalaridan darslarimizda keng foydalanishimiz zarur. Past o'zlashtiradigan o'quvchilar bilan ishlashimiz zarur. O'qituvchining dars va darsdan tashqari ishlar, sinfdan tashqari mashg'ulotlar shakllarini samarali foydalanishimiz zarur. Demak, bundan xulosa qilamizki, ta'limga kirib kelayotgan yangiliklardan qo'rqmang. Vaqt keladiki, ular bizning kundalik ehtiyojimizga aylanadi. Hurmatli hamkasblar, ustozlar, o'qib izlanishdan charchamang. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.